Güzellik veresanmi? Yo'q, yo'q. 200 ming veresanmi? Yo'q, berilmaydi. Oxirgi marta so'rashim. Mana xolos. Qancha ekan xolos? 1 million ekan bu. O'zing bilanmi? Berching jiyan. 300 ming so'mga verasanmi? Yo'q, yo'q bo'lmaydi. 250 mingga ber ekanmi? Ha, oling xolos. Rozi bo'ling, ha? Sen rozi bo'ling. Ha, chempion bo'lyapsan. Yasha xolos. Arzon bo'ldi. Endi qimmatroq xaridorlar kelaversin, ha? Hadi jonavar. Ro'za, yo'q. Vozi? Ya, tez sotiladi kerak. Ya, kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi xo'rozlar bor deyishdi aka, oqtarib olib keldi, endi chiqib olsin aka. Ha, endi xo'rozlar bolalar. Hozircha mana shu xo'roz bor endi. Buni o'zim ochirganman. Buni amakilari Namanganda 3 ta yutgan. Chempion bo'lishgan. Ha, dadasi Toshkentda 2 ta yutgan. Bitta 150 million so'mdan o'ynab nisiya qilgan. Chempionni bolalarda bu. Mana Chayan xo'rozni amakivachchasi. Sayan bu. Ha, bu ham zotga o'xshab turibdi aka. Chempionni jinalari ekanda endi bu xo'roz. Qancha endi buni aka narxi? Endi buni zot toza, o'zingiz bilasiz, zot farqiga borasiz. Endi buni 1000 dollarga bermaganman. Hozir endi ozgina pul zarur bo'lib turibdi. 1000 dollarga sizlarga beraveraman, mehmon ekansizlar. Aka, zot deyapsiz, labzingizga ishondim. Zot bo'lsa oldim aka. 1000 dollar aka. Mana, bitta olib turasiz 1000 dollar, mana. Aka, rozi bo'linglar. Kelaverasizlar. Zot xo'rozlar bor. Xudo xolasa olib kelib beraman. Sog' bo'ling.